Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 2026-yil 18-mart kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjirpay moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari 24/7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjirpay Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. dollarning rasmiy kursi 37 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12129 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,112,901 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 124 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 13968 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1,396,898 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 1,17 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 147 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 147,990 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,32 so'mga ko'tarilib, 1 qozoq tangasi 25 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 25280 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.